Salom do'stlar, YouTube kanalimga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda IELTS'dan yuqori ball olish uchun foydali videolarni joylab boraman. Darslarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bugun sizlar bilan IELTS kitobidan navbatdagi matn bilan tanishamiz. Demak, matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Pacific Salmon for the Japanese. Yaponiyaliklar uchun Tinch okeani lososlari. Salmon so'zi bu baliqning turi hisoblanadi. Bu matnda aynan mana shu baliq turi haqida gaplashamiz. Nobody eats as much Pacific salmon as the Japanese who consume the fish raw, pickled, baked, salted, fried, smoked and put in soup. Hech kim yaponlardek Tinch okeani lososlarini ko'p iste'mol qilmaydi. Kimki bu yerda yaponlar haqida gap ketmoqda, yaponlar baliqni xom, tuzlangan, duxovkada pishirilgan, bu yerda ham salted so'zi tuzlangan ma'nosini bildiradi, faqat pickled bilan saltedni tuzlanishida ozroq farq bo'lar ekan, qovrilgan, dudlangan holatda iste'mol qiladi va uni sho'rvaga ham solishadi deyilmoqda. They eat salmon liver and salmon skulls and they process the fish into burgers and sausage. Ular salmonning jigarini va bosh qismini iste'mol qiladi va ular baliqni gamburgerlarga va kalbasaga aylantirishadi, qayta ishlashadi deyilmoqda. They eat 300,000 tons of the fish each year, a sort of the world's total catch. Ular har yili 300 ming tonna baliqni iste'mol qilishadi. Bu dunyodagi jamiki umumiy tutilgan baliqning 3dan 1iga to'g'ri keladi. The center of it all is Tokyo's Tsukiji Fish Market, the largest on earth. Bularning barchasining markazi Tokyodagi Tsukiji baliq bozori hisoblanadi. Bu dunyodagi eng katta baliq bozori ekan. Long before sunrise the market is buzzing. Quyosh chiqishidan anchagina oldin bozorda odam qaynaydi, odamlar gavjum bo'ladi deyilmoqda. Buzz so'zi gavjum bo'lmoq, odamlarni ko'p bo'lishi ma'nosini bildiradi. Hundreds of men and women rush around between stalls, shout orders at one another, slice fish, work the telephones and joke under bright strings of lights that shine down on acres of iced down fish sticks, shark fillets and thick red slabs of tuna stacked like wood. Yuzlab erkaklar va ayollar rastalarning orasida tezlik bilan harakat qiladi. Bir-biriga buyruqlar berib baqiradi. Baliqlarni bo'laklarga ajratadi, maydalaydi, telefonda ishlaydi va yorug'likning nurlari ostida hazillashadi deyilmoqda. Mana shu yorug'lik nur sochadi. Qayerda? Mana bu gapda aynan qayerdaligi haqida gap ketmoqda. Yog'ochga o'xshab taxlangan tuna balig'ining sik so'zi yo'g'on ma'nosini bildiradi. Yo'g'on qizil tuna balig'ining yo'g'on qizil bo'laklari, kit go'shti, muzlatilgan baliq go'shti turgan yerning ustida nur tushib turar ekan, nur charaqlab turar ekan, aynan mana shu joyda yaponlar bir-biriga hazillar aytishar ekan. Mana shu gap ozgina murakkabroq, ya'ni bu yerda o'sha turli xil baliqlar turganligi, baliqlarni turlari haqida gap ketyapti. Shu yerlarning ustiga quyosh nurlari tushib turar ekan, aynan shu quyosh nurlari tushib turgan joyda yaponlar bir-biriga hazillar aytishar ekan.
The concrete floors are newly washed and swept. Betondan qilingan pollar endi yine yuvilgan va supurilgan bo'ladi. The whole place smells fresh like the sea. Butun yer, mana shu yerdagi yer, fresh ya'ni yangidek hid taralib turadi. Xuddiki dengizga o'xshab deyilmoqda. Mana shuning bilan matnni tarjima qilib bo'ldik. Exercise 1-da definitionlarga mos so'zlarni qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi. Masalan, uncooked pishirilmagan bu yerda raw so'zi pishirilmagan degan ma'noni bildiradi. Xuddi shu tarzda exercise 1-da mustaqil ishlashga harakat qilib ko'ring. Kitobning PDF variantini Kabira Academy nomli Telegram kanalimdan topishingiz mumkin. Mustaqil bu mashqlarni ishlab ko'rsangiz, vocabulary, ya'ni lug'at boyligingiz anchagina oshadi. It is clear from the passage that matndan mana shu narsa aniqki, Pacific salmon are most commonly found in Japanese waters. Tinch okeanining lososlari asosan ko'p holatlarda Yaponiya suvlarida topiladi deyilmoqda. Pasifik salmonni eng ko'p iste'mol qiladigan millat Yaponiya millati ekanligi aytildi, lekin ular aynan qayerda topilishi haqida hech qanday gap o'qimadik, demak, A javobni ola olmaymiz. Tokyo Tsukiji Fish Market is close to the sea. Tokyoning Tsukiji baliq bozori dengizga yaqin. Aynan dengizga yaqinmi, dengizga yaqin emasmi? Bu haqida ma'lumot o'qimadik. Faqatgina like the sea, xuddi dengizga o'xshab, fresh, ya'ni yangidek deyilgan, lekin dengizga yaqinmi, uzoqmi? Bu haqida ma'lumot berilmagan. Dengizga o'xshash aytilgan xolos. The Japanese prepare Pacific salmon in a variety of ways. Yaponlar Pacific salmonni turli xil usullarda tayyorlashadi deyilmoqda. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi, chunki ular aynan mana shu baliqni xom holatda, tuzlangan, duxovkada pishirilgan, qovrilgan, dudlangan holatda iste'mol qilinishi aytildi. Demak, ular turli xil holatda iste'mol qilishar ekan, tayyorlashar ekan. C javob to'g'ri bo'ladi. The only fish eaten in Japan is the Pacific salmon. Yaponiyada yeyiladigan yagona baliq bu Tinch okeani lososlari deyilmoqda. Aynan faqatgina mana shu baliqni iste'mol qilishadimi yoki boshqa baliqni ham iste'mol qilishadimi, bu haqida ma'lumot berilmagan. Only so'zi bilan chegaralab qo'yilyapti bu savolda. The Japanese don't eat meat. Yaponlar go'sht iste'mol qilmaydi deyilmoqda. Bunday gapga duch kelmadik. Demak, javobimiz C bo'ladi. In Tokyo Tsukiji Fish Market, Yaponiyadagi Tsukiji baliq bozorida only Pacific salmon are sold. Faqatgina Pacific salmon sotiladi xolos deyilmoqda. Lekin aynan faqat mana shu baliq sotiladimi yoki boshqa baliqlar ham sotiladimi, bu haqida ma'lumot o'qimadik. Salmon are processed into burgers and sausage. Salmon, ya'ni lasos, gamburgerga va kalbasaga aylantiriladi deyilmoqda. To'g'ri, salmonning aynan gamburgerga, kalbasaga aylantirilishi aytilgan, lekin bu jarayon Tsukiji bozorida bo'ladimi? Aynan qayerda bo'ladi? Bu haqida ma'lumot berilmagan. Over 300,000 tons of fish are sold every year. Mana shu bozorda har yili 300 ming tonna baliq sotiladi deyilmoqda. Baliqlar, uzr so'rayman, yaponlar har yili 300 ming tonna baliqni iste'mol qilishi aytilgan, lekin 300 ming tonna baliq sotilishi haqida o'qimadik. Shuning uchun ham C javobni ola olmaymiz. Only frozen fish are available. Faqatgina muzlatilgan baliq bor bo'ladi xolos deyilmoqda. Bunday ma'lumotga ham duch kelmadik. Work starts very early in the morning. Ish erta tongda boshlanadi deyilmoqda. Bu javob to'g'ri bo'ladi, chunki mana bu yerda long before sunrise. Mana bu yerda Tokiodagi bozor haqida gap ketmoqda va undan keyingi gapda
quyosh chiqishidan anchagina oldin bozorda hayot qaynaydi, odamlar gavjum bo'ladi, g'alag'ovur bo'ladi deyilmoqda. Shuning uchun ham bu bozorda ish anchagina oldin, ya'ni tong otishidan anchagina oldin boshlanishini bilsak bo'ladi. Shuning uchun ham javobimiz E bo'ladi. It is stated in the passage that mana shu narsa aytib o'tildiki, the Japanese consumes 3 times as many fish as the rest of the world. Yaponiya dunyoning boshqa qismidan 3 marta ko'p baliq iste'mol qiladi deyilmoqda. 3 marta ko'p iste'mol qilinadi deyilmagan, faqatgina 300 ming tonna baliq jamiki tutilgan baliqda 3dan 1ini tashkil qiladi deyilgan. Shuning uchun ham bu javobni ola olmaymiz. The Japanese eat more Pacific salmon than any other nation. Yaponlar Tinch okeani lososlarini boshqa millatlardan ko'ra ko'proq iste'mol qiladi deyilmoqda. Birinchi gapni o'qidik. Nobody eats as much Pacific salmon as the Japanese. Hech kim yaponlarchalik, yaponlardek Tinch okeani lososlarini ko'p iste'mol qilmaydi. Demak, boshqa millatlar bu darajada ko'p lososlarni iste'mol qilmas ekan. Shuning uchun ham javobimiz B bo'ladi. Keyingi savollarga ham qarab o'tamiz. Fishing is a Japan's biggest industry. Baliq tutish Yaponiyaning eng katta sanoati. Bunday gapga duch kelmadik. Sanoat haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. The only fish market in Japan is Tokyo Tsukiji. Yaponiyadagi yagona baliq bozori bu Tokyodagi Tsukiji deyilmoqda. Dunyodagi eng katta bozor Tokyodagi Tsukiji bozori ekanligi aytildi, lekin bu yagona bozormi yoki yo'qmi, bu haqida ma'lumot yo'q. Tokyo Tsukiji Fish Market sells a sort of the world's total catch of fish. Tokyodagi Tsukiji baliq bozori dunyoda tutilgan jamiki baliqlarning 3dan 1ini sotadi deyilmoqda, lekin bunday ma'lumotga duch kelmadik. Faqatgina yaponlar jamiga tutilgan baliqni 3dan 1ini iste'mol qilishi haqida ma'lumotga duch keldik. Shuning uchun ham ijobimiz xato bo'ladi. Eng to'g'ri javob B javob. Exercise 3da exercise 1da qo'yilishi kerak bo'lgan so'zlarni ishlatgan holda grammatik va ma'no jihatdan to'g'ri so'zlarni moslab qo'yish kerak. Bu mashqlarni ham mustaqil ishlashga harakat qilib ko'ring. Mana shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Agar videoyimiz foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va uni do'stlaringizga ham ulashishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.